Tinchlik bu berilgan ne'mat, qorachig'dek asramoq kerak. Har bir inson hissasini qo'shib, doimo tinch yashashi kerak. Tinchlik bu insonlar uchun berilgan yagona imkon. Dunyoda tinchlik tufayli komil inson yetishib chiqqan. Ancha yillar urushlar bo'ldi, butun dunyo qonga gar bo'ldi. So'ngra inson aqlini ishlatib, barcha tinchlik suvini tuzdi. Agar tinchlik bo'lmaganida, hozir ham urush bo'lardi. Barcha odam ochna xor yotib, ko'cha-ko'yda jonin berardi. O'q yomg'iri ostida bo'lib, har yerda portlash bo'lardi. Har bir inson pana joylarida najot izlab yotar edilar. O'q yomg'iri ostida bo'lib, har yerda portlash bo'lardi. Har bir inson pana joylarida najot izlab yotar edilar. Tinchlik bu oliy o'rindir, tinch joyda yuksalish bo'lar. Shuning uchun tinchlikni do'stlar doim asrab avaylash kerak. O'q yomg'iri ostida bo'lib, har yerda portlash bo'lardi. Har bir inson pana joylarida najot izlab yotar edilar. O'q yomg'iri ostida bo'lib, har yerda portlash bo'lardi. Har bir inson pana joylarida najot izlab yotar edilar.